Hindistonning Bangalore shahri ertalab vayronagarchilik, tutun va o'limga ko'z ochdi. Bu shahar tun bo'yi zo'ravonliklarga sahna bo'ldi. Sabab Muhammad payg'ambar haqida mahalliy hind siyosatchisining qarindoshi Facebook'da yozgan izoh deyiladi. Tuni bilan g'azabnok musulmonlar uning uyi va politsiya idorasi oldiga kelishgan. Noroziliklar keyin zo'ravonlik tusini olgan. Kechqurun qurol ko'targan musulmon erkaklar kelishdi. Ko'chamizga, avtomobillarga hujum qilishdi. Uylarga shisha otishdi. G'azabnok musulmonlar to'planishar ekan, voqea joyiga hind politsiyasi yetib kelgan. Boshida ko'zdan yosh sizdiruvchi gaz va yelimtayoqlar qo'llangan. Keyin esa olomonni tarqatish uchun o't ochilgan. Lekin kamida 3 inson halok bo'lgan. Yesterday there was a derogatory remark with regards to our prophet. Kecha bizning islom payg'ambarimiz shaharlarga haqoratli izoh yozishdi. Afsus, politsiya binosi va ko'chada to'polon yuz berdi. Lekin biz g'ayrimusulmonlarni, ularning uylari va ibodatxonalarini himoya qilishga ham intildik. Rasmiylar musulmonlarni tinchlanishga chaqirishdi va Muhammad payg'ambarni haqorat qilgan odam albatta jazolanishini aytishdi. Facebookdagi izoh o'chirildi. Uni yozishda gumon qilingan odam hozir hibsga olingan. Ayni paytda yana 100 dan ziyod aksar musulmon ham ushlangan. Hindistonda musulmon va hindu munosabatlari hozir taranglashmoqda. Bir yil oldin Hind hukumati musulmonlar yashovchi Kashmirning maxsus mavqeini bekor qildi. Yaqinda esa hindu millatchilar hali 1992-yil buzib tashlagan Bobur masjidi o'rnida Hindiston hozir mana Ram xudosi uchun butxona tiklashni boshladi. Hindiston son jihatdan dunyoning 2-chi yirik musulmon mamlakati. Ammo oxirgi yillarda Hindistondagi musulmonlarga qarshi hujum qilish va hatto ularni o'ldirish hollari ko'p uchrayotgani aytiladi.